Севара, монитор e'tibor qaratsangiz, bozor rastalari ko'rsatilyapti. Turli mahsulotlar bor albatta bozorlarimizda. Iste'mol qilayotgan mahsulotlarimizning sifatiga e'tiborli bo'lish bugun har qachongidan ham muhim hisoblanadi. Chunki ekologiya o'zgarishi organizmning ta'sirchanligini oshirib, immun tizimiga ham ayrim salbiy ta'sirlarni o'tkazmoqda. Bu borada ayniqsa bolajonlar iste'mol qilayotgan mahsulotlarni nazorat qilib borish kerak. Albatta. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda katta-yu kichik sevib iste'mol qiladigan qurutlarning uy sharoitida ishlab chiqarilayotgani aks etgan video tarqalgani ko'ngilni xira qildi. Shubhasiz ushbu tasvirlar farzandiga qurut mahsulotini olib berayotgan ota-onalarni o'ylantirib qo'ydi. Hamkasbimiz Nargiza Bobojonova mazkur mavzuga to'xtaladi. Bozor rastalarida doimiy xaridorga ega bo'lgan qurt mahsulotlari ko'pchilikning sevimli ermagi. Odatda farzandlarimizga saqich yoki shokoladlarning zararli deya hisoblagan holda qurtni tavsiya qilamiz, uni foydali deya o'ylaymiz va shu sabab ham ularga olib beramiz. Xo'sh, aslida ular haqiqatan ham bizning ishonchimizni oqlay oladigan darajadami? Buni bilib olamiz. Assalomu alaykum. Uni foydali deya o'ylaysizmi? Endi kalsiysi bor deb ishlaydi. Televizorda ko'rsatishdi-yu, televizorda ko'rsatishdi. Shunga endi ko'rib, o'tmasa. Pokiza qilib ishlayotganini ko'rdik. Demak, uni ishonasiz. Ishonamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz qayerdan xarid qilasiz va uni ishlab chiqaruvchilarni tanisizmi? Albatta, shaxsan taniymiz. Bu hammasi sexda qilinadi. Qilish jarayonlari hammasini ko'rganmiz. Tarqalgan videolarni ko'rdik. Unga bu umuman aloqasi yo'q. Ko'rishingiz mumkin. Boshdan oxirigacha qurut. Hammasi qurut. Orqada mahsulotlar hammasi qurut. Pokiza joyda yaxshi qilib qaraymiz. Avvalambor biz o'zimizga ravo ko'ramiz bu narsani va hammaga ravo ko'ramiz. Pokiza narsa. Bugungi texnika taraqqiyotidan foydalanish o'rniga mahsulotlarni bu zaylda qo'lbola ishlab chiqarayotgan insonlar bugun halol mehnat qilayotgan insonlar shaniga ham qaysidir ma'noda putur yetkazdi. Bu tasvirni ko'rgan har kim qurt yeyishga cho'chib qolgani shubhasiz. Xo'sh, aslida bozor rastalaridagi mahsulotlar qanday nazorat qilinadi? Biz qurtni har kuni muntazam tekshirib boramiz. Bu jarayonda e'tiborimizni birinchi o'rinda kiritilayotgan mahsulot hujjatlariga qaratamiz. Har bir partiya ishlab chiqarish huquqini beruvchi hujjatga ega bo'lish kerak. Bundan tashqari qayerdan kiritilgani, ishlab chiqaruvchi qanday masalliqdan foydalangani aniqlanadi. Chunki bu infeksion kasalliklarni oldini olishda muhimdir. Keyin biz bu yerda laboratoriya sharoitida maxsus tekshiruvlar o'tkazamiz. Haqiqiy toza qurt sut va suzmadan tayyorlanishi zarur. Biz mutaxassisga o'zimiz bilan olib kelgan poytaxt bozorlarining biridan xarid qilingan qurtlarni tekshirish uchun namuna sifatida berdik. Вот это натуральный. Mana bu tabiiy qurt, chunki legol tomizganimizda tomchi rangi o'zgarmadi. Цвет не изменился. Bu yerda tomchi rangi o'zgarib, qorayib ketdi. Bu mahsulot tarkibida kraxmal yoki un borligini anglatadi. Bu kabi tahlillar orqali mahsulotning tarkibi sifatini tekshirish mumkin, ammo uning qay tarzda ishlab chiqarilganini aniqlash imkonsiz. Shunday ekan, bari faqat ishlab chiqaruvchining vijdoniga havola. Avvalo, bu inson tanovvuliga tortiq etiladigan mahsulot. Bundan tashqari, sutni oyoq osti qilish hech qanday qadriyatimizga mos kelmaydi.